Jinoyat, qonunbuzarlik, huquqlarni poymol qilish, umuman har qanday noto'g'ri harakat javobgarlikka sabab bo'ladi. Kimdir ma'muriy jazo bilan cheklansa, yana qaysidir jinoyat uchun ozodlikdan mahrum etish bilan bog'liq javobgarlikka tortiladi. Inson manfaatlari ustun mamlakatimizda af, imkoniyat kabi tartiblar ham belgilangan. Chin dildan pushaymon va namunali xulqiga ega kishilar shartli ravishda muddatidan oldin ozod etiladi. Afsuski, ularning barchasi ham bu imkoniyatdan samarali foydalanavermaydi. Besh qo'l barobar bo'lmagani kabi sudlanuvchilar orasida bilib-bilmay yoki qasddan jinoyat ko'chasiga kirganlarni uchratishingiz mumkin. Hujjatlar tuzilgan, dalolatnomalar uyingizda bo'lmagansiz. Tushuntirish xatlari yozib bo'lgan saqqatda men uyda yo'q edim degansiz. To'g'rimi? Men uy bular kelganda shu eshik tagiga edim-da. Uydan bir 100 metr buyoqqa edim. Travatsiya qo'ydimlar kelganda. Samarqand shahar ichki ishlar boshqarmasining majlislar zalida sayyor sud bo'lib o'tdi. Jinoyatga jazo muqarrar, ammo provatsiya ro'yxatida turgan hamma mahkumni ham tuzalish yo'liga o'tgan deb hisoblash noto'g'ri. Men o'zingiz ko'rdingiz, bir necha marotaba sud ham imkoniyat bergan, provatsiya 2 marta imkoniyat beryapti, hozir chiqarmayapti-da. Yana bir holatni e'tiborlaringizga qaratmoqchiman. Hozir ham mana bu yerda provatsiyani xodimlar fikr so'rayotgan paytida bir iki marta borayotgan paytim ichib o'tirgan deyapti. Jinoyat ishlari bo'yicha Samarqand shahar sudi sudyalar tomonidan olib borilgan jarayonda 30 ga yaqin jinoyat ishi hujjatlari qayta ko'rib chiqildi. Sud majlisini o'tkazishdan maqsad probatsiya bo'limida ro'yxatda turgan mahkumlar, ya'ni ozodlikni cheklash, axloq tuzatishlariga hukm qilingan mahkumlarni o'zlariga belgilangan cheklashlarni, o'zlariga belgilangan majburiyatlarni bajarmaganliklari inobatga olinib, ularni taqdimnomasi ko'rib chiqilib, og'irroq turdagi jazo, ya'ni ozodlikdan mahrum qilish bilan bog'liq jazo turiga almashtirildi. Ko'r ham hassasini bir marotaba yo'qotadi deyishadi, ammo panjara ortidagi hayotni ko'rib, hukumatimizning muruvvati tufayli ozodlikka chiqqan qoidabuzarlarni nazar pisand qilmagan mahkumlar yana to'rt devor ichida o'tirishga majbur bo'lishadi. Bir yil 6 oy davomida 20% davlat daromadi hisobiga ishlab qolgan holda axloq tuzatish jazosi tayinlangan, to'g'rimi? Mahkum Himmat Fotabek Yunusbek uchun o'tolmay qolgan 1 yil 4 oy axloq tuzatish jazosi Jinoyat kodeksining 46 moddasining 4 qismiga asosan shu muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosiga almashtirilsin. Belgilangan tartibni buzgan mahkumlar bugun afsusda, ammo endi kech. Qaror qabul qilingan, belgilangan jazoni qolgan qismini panjara ortida o'tashadi. Bu kun Chingiz Norqulov, Jahongir Hikmatov, Samarqand.